Isakulov Flow Group'da yana bir ajoyib yangilik. Biz muvaffaqiyatli ravishda o'z mijozimizga O1A Talent, ya'ni iste'dod vizasini olishda yordam berdik va keling ushbu videoda mijozimiz kim ekanligi va ularni O1A vizasiga topshirish jarayonidagi shaxsiy tajribalar haqida bilib olamiz. Qani ketdik. Shohjahon, assalomu alaykum. Assalomu alaykum Abdulaziz aka. Bu viza haqida eshitganimda juda murakkab. Shunga amin bo'ldimki, erishgan tajribalarim orqali ham O1 vizasiga topshirsam bo'ladi. Topshirsam albatta olishim mumkin. Hujjatlar yig'ib boshlaganimdan keyin, erishgan muvaffaqiyatlarning barchasini bir joyga yig'ganimda, hujjatlar ko'pligini ko'rib o'zimda ham ishonch paydo bo'ldi. Ha, demak men ham ola olaman. Tasdiqlandi deganda ichimdan umuman bir yelkamdan bir tog' ag'darilgandek o'zimni his qildim. Chiqdi deb eshitganimdan keyin juda ham xursand bo'lib ketdim. Yetuk mutaxassis sifatida tan olindim. Endi bundan-da yaxshiroq, zo'rroq qilib davom ettirsam bo'ladi degan ishonch paydo bo'ldi. Shu o'zini sohasi bo'yicha bakalavr va magistrlik darajasiga ega bo'lgan har bir inson menimcha topshirsa bo'ladi. Tajribalari, eksperienslari, muvaffaqiyatlarini o'zida ko'ra olsa, ishonch bilan harakat qilib topshirsa, inshaalloh oladi.